Baliq Yunus alayhissalomni yutib dengizni tubiga tushganida Alloh subhanahu va taolo Yunus alayhissalomga dengiz tubidagi jonivorlarning Allohga aytayotgan tasbihini eshittirib qo'ydi. Maxluq borki Allohga tasbih aytadi, valakin la tafqahuna tasbihahum deydi Alloh taolo. Lekin sizlar tasbihini tushunmaysizlar. Alloh taolo Yunus alayhissalomni shu tasbihni anglaydigan qilib qo'ydi. Ya'ni Alloh taolo o'zi ishora qildi, tasbih ayt, Allohni zikr qil, chiqib ketasan bu musibatdan. Uchta zulmatning ichida qoldi. Baliqning qornidagi zulmat, dengizni tubidagi zulmat va ana shu osmondagi zulmat. Musulmon kishini boshiga musibat tushar ekan, qarzmidi, xavfmidi, qo'rquvmidi, nima bor edi qalbi yoqmaydigan. Shu duoni o'qir ekan, inshaalloh Allohning izni bilan chiqib ketadi. Fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Qorong'u zulmatlarda turib, hech iloh yo'q magar o'zing bordirsan. Ey pok Parvardigor, darhaqiqat men o'z jonimga jabr qiluvchilardan bo'lib qoldim, deb nido qilgan paytini eslang.